Siz ko'p martalik taglikni xato ishlatyapsiz, shuning uchun ham oqib ketyapti. Birinchi o'rinda sifatli ko'p martalik taglik tanlashga e'tibor bering. Tashqi qismi yetarlicha katta va bolani vazniga moslasa bo'ladigan pistonlari ko'p bo'lsin. Ichiga qo'yadigan matosi shimuvchan va kamida 4 qavat yoki 6 qavatli bo'lishi kerak. Men bambukli 6 qavatli mato ishlataman. Ichiga qo'yadigan bambukni ishlatishdan oldin 4-6 marta yuvish kerak. Shundagina uni shimuvchanligi oshadi. Bo'lmasa yaxshi shimmayapti deb ishlatmay qo'yasiz. Oddiy paxtali lattalardan ham qo'yib ko'rdim taglikni ichiga, lekin unda hojat qilganda sizib chiqib ketdi hamma joyga. Bambukli matoda esa 1 oydan beri 2 martagina sizib chiqdi, qolgan vaqt doim shimib oldi. Har 2-4 soatda almashtirish kerak, lekin men har siyganda almashtiraman. Doim qarab turganim uchun qachon hojat qilish haqida ancha bilib olyapman. Garshoga o'rgatishni boshlaganimda bu ma'lumot bazasi menga juda ham yordam beradi. Pampersimizni ichi 100% polyester, hojat qilganda ichidagi bambuk hammasini shimib oladi va yuzasi quruq turadi. Bola namda yotadi deganlar taglikni boshqasiga almashtirishlari kerak menimcha. Biz 1 oydan beri ishlatyapmiz. Ko'chaga chiqqanda va kechasi uxlaganda 1 martalik taglik taqyapman xolos. Videoni boshqa ko'p pampers ishlatadigan onalarga ham yuborib qo'ying.